Hurmatli mijozlar, ogoh bo'linglar. Hozirgi kunda xolodilniklar kuyish ko'payib ketdi. Sababi svet o'chib, qayta yonganda baland yoki past kelib qolyapti tok kuchlanishi. Shu orqali ko'p yangi olgan xolodilniklar ham kuyib qolyapti. Bunga yechim aynan mana shu mahsulot bo'ladi. Bu mahsulot atiga 50 ming so'm turadi. O'sha tok kuchlanishi ko'tarilib yoki tushib ketganda uyingizda betovoy texnika, xolodilnik, kompyuter, televizor, kamera bo'ladimi? Barcha betovoy texnikalarni kuyishini oldini oladi. Ya'ni bu mahsulotimiz atiga 50 ming so'm turadi. Buni ishlatishi ham juda oddiy. Olasizda, hop, mana bu xolodilnikning razvedkasini bunga suqasiz va buni mana razvedkaga suqib qo'yasiz. Bo'ldi, shu bilan bu ishlayveradi. O'sha tok kuchlanishi ko'tarilib ketsa yoki tushib ketsa, xolodilnikmi uyingizda betovoy texnikalarni kuyishini oldini oladi. Bu videoni maksimalni yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Agar shu mahsulotdan kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.